Boyjon og'a, nereye chiqdingiz? Bayda. Banisa og'a? Ha. Ha, shu bu yerdan minasizmi endi hozir nega? Ne bitmem. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu yerda durmang, minib, minib, minib beraylik, mining. Azizlar, Boyjon og'am Banisa o'zlari har vaqtdan лечение olib turadilar. Лечение olib turadilar. Hozir massakilar o'g'illari Bobomurod shu yerdan mindiradidan, ikkitadidan. Ya, do'stlari sovg'at qo'ydi buni yani. Massakilar, qadrdon do'stlar sog' bo'lsin. Shunday do'stlar mendan boy iloyim hammada bo'lsin, iloyim. Boyjon og'a, oydinmisiz? Vay. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Dichki zo'r olib turibman. Ana. Молодец. Rahmat. Молодец. Qarang, men yanimda yana 6 million so'm pul olib keldim. Xudo xolasa, bizlar hisob kitobimizda Bobomurod bir 52 million o'tdi. 52 million, ay. 52 million. Bu bilan 58. 600. 58 bu bilan, ay. Bo'ldi, 60 million deb qo'yaramiz. 60 million bor, ay. Xudo xolasa, qadrdonlar bir 500 ming so'mi bir o'zimizni bir qadrdon ukam bor edi, shu berib berdi. Olsan yana bir o'zimiz ukamiz bor, 1 million so'm u berib berdi, 1,5 million so'm yana bir og'amiz bor, u berdi. 3 million so'm setrda bir og'amiz 3 million so'm ehson etib ketdilar. Rahmat. Shu og'amizga uyat berayotir ekansiz, iloyim o'ng bo'lsin, bizlarga ham haqqimizga duo qilib qo'ysinlar dedi-da. Endi Xudo xolasa, bizlarda endi 58 million demali 60 million so'm deb qo'yaramiz. Xudo xolasa, nasib etsa, obunachilar законный bir iltimosnoma bo'lsalar, biza Drujbadamiz hozir. Ya'ni Toprakqal'a tumanidamiz. Boyjanog'imizga endi toza ko'rganlarga uyab beramiz deb niyat etib turibmiz. Bir dona like ehson etib berasizlar. Bundan tashqari 5000 so'mdan yanglali azizlar. Yana bir 5000 odam 5000 so'mdan yig'nasak 25 million pul oladi. Ya'ni bizlardagi pullar 85 millionlar bo'lsa нормальный bo'ladi. Nima uchun desa quruvchilarga iltimos etamiz. 60 million so'm Alloh behisob shukr bu sizlaring e'tiborlaringiz bilan bo'lib turibdi. Hey, hazil akam gap emas, 60 million so'm pul. Rahmat. Salomat bo'lg'aysizlar. Yine quvonib o'tiribdi bu inson. Bu inson Bobomurod farzandlari yana. Xudo xolasa kamola yetsin. Shu xalqi xizmatini qilaman. Xudo xolasa shu insonlarni yaxshiligini qaytaraman deb turibdi. Bu insonlar o'zini uyi yo'q. Azizlar, bu yalinbiylarning oldida o'tiribdilar. Bu masakilar boyjanog'imiz sinfdoshlari, klassdoshlari подарка etib ketdilar, ishlatib doktorxonaga borib keladi deb Bobomurod o'zi haydidan olib borib keladi-da azizlar. Iltimos, o'zingiz reaksiyalaringizni qoldiringlar. Shu yerda Davletova Mehribon, ya'ni boyjanog'imiz turmush o'rtoqlarining kartasini qo'yib qo'yamiz. 5000 so'mdan azizlar. 5000 so'mdan 5000 odam bizlar misoli gapda eng kamida 50 ming odam ko'rib turibdi-da. Shu insondan 5000 nafari 5000 so'mdan Xudo xolasa xayriya etsak ham 25 million so'm pul oladi ekan. Iltimos, keyingi safar, keyingi videorolikda boyjana tu aytgan yoki 25 million ham yig'ildi, 85 million bo'ldi. Nasib etsa, o joyi borib ko'ramiz endi, turing ketdik deb bir borish nasib etsin, ey. Rahmat. Allohga Xudo xolasa. Xudo. Rahmat. Rahmat. Ham Allohga beni og'ammi, opammi, umid yo'q. Iloyim. Beni Allohga Iloyim. Men Iloyim. berdim. Boyjana, bu yaxshi insonlar bor. Shu yaxshi insonlar bor ekan, siz yana Rahmat. 60 million so'mga yaqin yana xayriya bo'lib turibdi. Rahmat. Iloyim Xudo xolasa yana keyingi kelgan vaqtimda 85 million bo'ldi deyik iloyim. Ana o'zing qara boyjana 85 million pul olib chiqing, sizga bir uy olib kelamiz deb, ey. Rahmat. Ko'chirib o'tamizmi? Ko'chib o'tamizmi? O'tamiz. Nasib etsa. Rahmat. Ha, bu yerdan Rahmat. chiqamiz axir nasib. Bo'ldi. Hali mani g'olisi ukalarim bor, do'shab beradilar. Men o'zim iltimos etaman sizning uchun. Do'shab bermasalar o'zim do'shab beraman, xarob bo'lsin. Ko'rpa do'shaklari, посуда lari, mebellarına yordam etamiz deb turibdilar. Shunday yaxshi insonlar bor yana. Iloyim, amin. Amin. Allohga bana beni Allah'ta öyle kabul etti. Üzerine çoğu otasımın nesbeti hem de orada kabul etti. Şu akama bakımın kelime. İlahi. Şunların seni ahmet etti. Hem seni Allah'ta kabul etti. Ümmüye kabul etti. Rahmat. Siz shu xalqqa qo'shib men ham shunday duo etib turibsiz, успеть etolmay turibman, ko'rdingizmi? Sizni yaningizda kelmakka vaqt topib turibman axiyna. O'zingiz aytdingiz, o'zingiz. Telefon ustuna telefon kelavergay dedingiz. Yana obunachilar haqiqatdan ham Alloh behisob shukr. Shu insonni duosi bilan elda yurtda kam bo'lmay yuribmiz-da, to'g'risi. Endi sizlar ham yo'ldan qo'ymali, bemalol borib kelaveringlar, nasib etsa. Obunachilar, iltimos, bir dona yurakcha bosib, reaksiya bildirib, yaqinlaringizga tarqatib, istoriyalaringizga ham qo'yib tashlanglar. Keyingi videorolikimiz Xudo xolasa 85 million bo'ldi deb sizlarga shuni результат berishlik nasib etsin.